Bu Amerika Qoşma Ştatlarının yangi saylangan vitse prezidenti. Yanvar ayında lavozimini egallar ekan u tarixga kiradi. Kamala Harris o'zi kim? Sizni senator Harris deb chaqirishim kerakmi? Yo'q, tug'ilganlik to'g'risidagi guvohnomamda unday yozilmagan. Kamala. Hindiston va Yamaykadan kelgan muhojir ota-onasi uni mag'rur qora ayol sifatida tarbiyalashganini aytadi va ota-bobolariga qattiq bog'langan his qiladi. I remember the stories that they would tell. Ular aytgan hikoyalarni va menga ishtiyoq bilan demokratiyaning muhim ekanini tushuntirishganini xotirlayman. Besantnagar sohilini kezib, bobom bilan qilgan suhbatlarimiz mening bugun kim bo'lishimga qattiq ta'sir qilgan. 56 yoshli Harris xonim muqaddam Kaliforniyaning prokurori va bosh prokurori bo'lgan. Hayot tajribalari keyinchalik kasbida og'ir savollarni so'rashga o'rgatdi. So I'm going to ask you one last time. Oxirgi marta so'rayapman. Oq uydan federal tergov byurosiga ustingizdan yozilgan arizani tekshirishga ruxsat berishni so'rashga tayyormisiz? U ashaddiy feminist Kamala Harris shu vaqtgacha erkaklar chekiga tushib kelgan bu kasbda qaddini tik tutishdan qo'rqmaydi. The fact is, Joe Biden has been very clear. He will not raise taxes on anybody who makes less than $400,000 a year. He's going to repeal the Trump tax cut. Janob vitse-prezident, men gapiryapman. Men gapiryapman. Prezidentlikka sobiq nomzod Harris Amerika irqiy adolatsizlik va politsiya shafqatsizligi kabi o'tkir muammolar bilan kurashayotgan misli ko'rilmagan inqiroz vaqti saylandi. Tanqidchilar uni prokuror sifatida, politsiyaga xayrixohlikda va qudratni suiiste'mol qilish ishlariga o'ta sust aralashganlikda ayblashgan. Jorj Floyd o'limidan so'ng Harris o'z mavqeini qattiqlashtirdi va Amerika politsiya tizimini butkul o'zgartirishni istayotganligini aytgan. Yomon politsiya yaxshi politsiyachi uchun ham yomon. Amerikaning politsiya va jinoiy adliya tizimini isloh qilishimiz kerak. Kamala Harris ilk vitse-prezident ayol. Shu bilan birga ushbu lavozimga tayinlangan birinchi qora tanli yoki osiyolik sifatida ham dovruq qozondi. Bu rutbada qancha qolishidan qat'iy nazar, u bir necha marta tarixga kirishga ulgurdi.